Do'stlar, hurmatli obunachilar, biz Quva shahridamiz. Musofirda yurgan Shahzodbek akam nomidan onalarimiz Shukrona kuniga sovg'alar bilan surpriz qilib kelyapmiz. Ko'ramiz. Onamiz qanday qabul qilyapmiz. Musofir bo'ldim-u, ko'zim ochildi. Bu yerlarga kelib aqlim quyildi. Sizni bilib bilmay ranjitgan bo'lsam, kechiring onajon mendek o'g'il. Mehribonim, har kun sizni o'ylayman. Rasmingizga qarab sira to'ymayman. Sizni endi hech qachon xafa qilmayman. Kechiring onajon mendek o'g'ilni. Ertaga oyligim chiqib qolay. Yaxshimisilar? Joyingizga shukr, joyingizga. O'ziga qarab oling, bolalar, yaxshimisizlar? Tezgirmisizlar? Sog'lig'inglar yaxshimi? Assalomu alaykum onajon. Alaykum assalom. Kelinglar, Xudoy bo'lsin. Rahmat, Xudoga shukr. Topuvchi bu sovg'alarimiz kimdan ekan? Bu sovg'alarim kimdan bo'ladi? Eng katta to'ng'ich o'g'limdan-da, Shahzodbekdan. Mana ayoli ketdi-yu. Musofir yurtda yurgan shu o'g'limdan. Shahzodbek akam nomidan. Aka, onam rosa sog'indim. 1 yildan oshdi. Shu yaxshi ko'rishimni, agar xafa qilib qo'ygan bo'lsam, kechirim so'rab, shu sovg'alarda jannatimga berib, shu biz duolar qilib yursin deb shu sovg'alarda iltimos qildi onajon. Shu buket gullarimizni, Qur'on kitob, naborlar, joy namozlari bilan onajon siz uchun shu o'g'illaringiz, kelinlaringiz, shu nevaralaringizni nomidan qabul qilib olasiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling onajon. Sog' umr ko'ringlar. Siz uchun qo'shiqlar iltimos qilib, meni nomimdan onamga, otamga chiroyli qo'shiqlar aytib bering deb. Men ichkariga kirib olasizlar, sizlar uchun qo'shiqlar aytib beramiz. Abdulloh yig'lama. To'plaridan olib borib, shu onamga taqdim to'yni yarada qabul qilib olasiz onajon, shu to'plarimiz. Sizlarga ham jamila sog' bo'lsin, kam bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Ilohim, ota-onalar nafsiga sog' bo'linglar hammalaringiz. Otajon, duo qilasiz, endi qo'shiqlarimiz bor, sizlar uchun aytib beramiz. Ilohim, nariza. Ilohim, tinchlik bo'lsin, xotirjamlikdan. Meni yo'qlab kelibsizlar, Alloh yo'qlasin hammalaringni, ilohim. Eng yaxshi ko'rgan ne'matlar bilan mukofotlasin, ilohim. Ilohim berganlarga mingni bersin, ilohim. Uzoq yurib turgan o'g'lim ham Alloh hamisha tan jonini sog' salomat qilsin, umrini uzoq, rizqini ulug' qilsin, ilmlarini ziyoda qilsin, ilohim. Qatorimizdan xato bo'lmaylik, hammalari qo'shgani bilan qo'sha qari baxtli, saodatli hayot kechirsin hammalaring, ilohim. Ilohim, nima niyat qilsak niyatlarimizga, ko'zlagan maqsadlarimizga yetkazsin shu yangi yillarda, ilohim. Ilohim, yaxshi tomonga o'zgarib, yaxshi nima niyat qilsa yaxshi ko'rgan eng yaxshi narsalarimizga yetishtirsin Xudoyim ham, ilohim. Uzoq umr ko'raylik, ilohim. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar. Rahmatga rahmat. Arhamar rahim hisoblariga daxil qilsin hammamiz, ilohim. Onajon, hozirgi aytayotgan qo'shiqlarimiz shu eng katta o'g'lingiz Shahzodbek akamning so'zlari deb qabul qilasan. Goho sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umidvorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda, yolg'iz umidvorligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon. Oshna topdim, lekin do'st topmadim. Ah, ko'ngilli bir qaro ko'z topmadim. Shamollarga savrdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim.
Shamollarga savurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z topmadim. G'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon. Gaho falak menga bag'ri tosh keldi, ishonganim g'animga yo'ldosh keldi. Omad ketsa hamma kuldi ustimdan, faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. G'animatim, omonatim, onajon, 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 g'animatim, omonatim, onajon. Sağ olinglar, sizlarga ham beradi. Alloh rozi bo'lsin, xush kelibsizlar. Sog' bo'ling onajon. Onajon xursandmisiz? Xursandman, rahmat hammalaringga. Sog' bo'ling. Meni xursand Sizlar qilsanglar Alloh bahorda xursand dedi qilsin. o'g'lingiz aytyapti, o'g'lingiz hech otamga, onamga yaxshi ko'rishimizni aytmagan ekanmiz. Shu bahonada sovg'alar bilan otamga, onamga yaxshi ko'rishimizni aytib olamiz deb shu so'zlarni iltimos qilgan edi o'g'lingiz. Sog' bo'ling. Otajon, qarab turibman sizcha xafaroq bo'lib turibsiz, sovg'alarni ham, tortlarni ham, qo'shiqlarni ham shu onaga qilyapmiz. Menga aytmadi ham. Allohga shukr, shu yaqinda keldi. Sog' bo'ling otajon. Hammalar O'g'lingiz nomidan kam bo'lmanglar. siz uchun ham bitta qo'shig'imiz bor. Otamga ham aytib qo'ying, otam qolib ketmasin, otamni ham yaxshi ko'raman deganida. Qabul qilyapman. Turibman qaddim kerib, qo'rir taqoyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzarim, gul so'zlarim, ko'kka yetar bo'ylarim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashnadim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Tirikligi davlatim, osh pishirar savlatim, onam mening jannatim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yashlarim hech so'nmadim, dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Rahmat, o'g'limga ham rahmat. Sog' umr ko'ringlar iloyim. Sizlar ham sog' Mana bo'linglar. yetkazinglar, nerlaringiz yetkazsin. Onajon, mehmonlar bilan tanishtiring endi bir chekkadan. Bunisi mana ukami, turmush o'rtoqlari, kelinimiz Nargizaxon. Rahmat ilohim, Uchinchi o'g'lim, hammamizni baxtimizga opam sog' bo'lsin. Keyinchisi eng kichkinasi. Har doim farzandlarini rohatini ko'rsin. Shunaqa yaxshi kunlarda ko'rishib yuraveraylik ilohim. Sog' bo'ling. Bu jiyanimiz, nardi o'g'li bo'ladi. Bu kelinimiz, Eng katta kelinimiz. bu nevaralarim bo'lar. Bu ham kelinimiz, buni anaqa bolalarim bor. Sog' bo'ling. Bo'lmasa bir qo'shig'imiz bor. Aka, uka, opa singillar haqida, shu jigarlar haqida aytib bersak, sizlar uchun qabul qilamiz. Yetti yot qo'l cho'zdi g'amga botganimda, bar to'shakmas tosh to'shakda yotganimda, bu hayotning azobini totganimda,
hayotning azobini totganimda sizdan bo'lak kim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillar, jigar qadrim jigaringni ezar ekan, yiroq ketsang birov uni tuzar ekan, qadringni chin qadrdoning sezar ekan, sizdan bo'lak kim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim, o'kishdan ham sog'inch yomon bo'lar ekan, tuk tegmasdan yuraging qor qilar ekan, yaxshi kunda hamma yo'qlab kelar ekan, sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim, deydilarki azizlarim mehr ko'zlar, bir intizor ekan har dam shirin so'zga, umr tilab qo'shiq yozdi umri sizga, sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim, sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. Ilohim baxtimizga sog' bo'lsin ota-onam. Bunaqa yoshlar ko'pini ko'ringlar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Akamga ham rahmat. Sizlar yaxshi ko'raman. Akamizdan man uncha gap yo'qroqman endi. Man avvalam tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlarda ko'pini ko'ring ilohim. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Eng bir yomon kuningiz manaqa xursandchilikda o'tsin. Akamlarni, u ukamni, Baxtkamolni ko'ring, nevaralarni, jiyanlarimni. No'sa tog'a? Biz pochcha emas, tog'asiz, biz tog'a deganmiz. Doim sog' bo'ling siz ham. Sog' bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Sevgi sifatlar. Sog'ligingiz, salomatligingiz baxtimiz. Chiroyli bo'ling, shunday bo'ling. Rahmat hammalaringga. biz farzandlar onalar duosi asraydi. Onajon shu o'g'illaringizni, kelinlaringizni, kelinmas qizlaringizni duo qilasiz. Ilohim shu kelinimni ham umri uzoq rizqi bo'lsin ilohim. Kelinim bas qizim deganman ilohim. Hamisha nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetkazsin ilohim. Shu safarga chiqish tarafida turishibdi, sog' salomat, o'ynab kulib shu xo'jayinning oldiga borish bo'lsin ilohim. Ilohim shu bolalarning orzu havasini rohatini ko'rsin ilohim. Ota-onasining baxtiga sog' salomat bo'lsin. Shunchalik qilib tarbiyalab qo'ygan ota-onasiga ham rahmat, umri uzoq rizqi bo'lsin. Shu tanijonlari sog' bo'lsin, xudolarim ham ilohim. Hamisha shunaqa xursandchilik kunlarda hammamiz ilohim Xudoyim hamisha to'plab, yaxshi kunlarda ko'rishtirib, hamisha xursandchilik kunlarimiz ko'p bo'lsin, bardavom bo'lsin ilohim. Hech kim qiyinchilik ko'rmasin, hamma yaxshi yashasın ilohim. Uzoq umr ko'raylik ilohim. Ilohim qarindosh urug' qo'shni mahalla ko'yimiz bilan ilohim sog' salomat bo'laylik, tinch xotirjam, inoq aql bo'lib, baxtli saodatli hayot kechiraveraylik. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating, umr o'tarkan.